to be'ni o'tdik. To be mavzusini o'tdik. Ikkinchisi present simple va present continuous zamonlarni o'tdik. Va hozir o'tadigan mavzuyimiz esa past mavzusi bo'ladi. Past simple mavzusini o'tamiz. Past simple nima degani? O'tgan zamon degani. Oddiy o'tgan zamon. Oddiy o'tgan zamon. Va u o'tmishda sodir bo'lgan, ya'ni past simple qoidasi o'tmishda sodir bo'ladigan, ya'ni often, tez sodir bo'ladigan ish harakatga nisbatan aytiladi. Va fe'lga nima qo'shiladi? Ed qo'shimchasi qo'shiladi. Yokida bo'lmasa, uni irregular holati ham bor. Irregular. Endi verbni ko'rib chiqamiz. Verbga birinchi navbatda ed qo'shiladi. Bu regular shakli. Mana bu esa irregular shakli esa bu o'zakdan o'zgarib ketadi. O'zakdan uni yodlash kerak. Iloji yo'q. Masalan, go teng wentga o'zgarib ketadi. Present perfect esa nimaga? Gone'ga o'zgarib ketadi. Bu esa irregular shakli. Birinchi shakli nima ekan? Past simple'ni ed qo'shilar ekan. Bu regular shakli. Irregular shakli esa o'zakda o'zgarib ketadigan shakli. Go, masalan, went o'zagi bilan o'zgarib ketyapti. Went. Va present perfectda esa gone. Perfect zamonlarda gone bo'lib o'zgarib ketadi. Masalan, endi bitta o'tgan zamonga misol yozib ko'ramiz. Misol, I work, men ishlayman. Qayerda? In a travel agency. Sayohat agentligida ishlayman. Nima bo'lyapti? Work. Doimiy ishlaydi. Oldin desam, before, bundan oldin, ya'ni travel agentligida ishlashimdan oldin, I worked, men ishlardim. Qayerda? In a department store. Men department store'da, ya'ni katta magazinda ishlagan. O'tmishda nima bo'lgan ekan? Worked. Ishlagan. Bu hozirda travel agentligida, ya'ni sayohat agentligida ishlaydi. Bundan oldin u department store'da ishlagan. Tushunarli? Ya'ni o'tmishda sodir bo'lgan, often tez sodir bo'lgan ish harakatiga nisbatan aytiladi. Past simple. Yana misol ko'ramiz. Masalan, politsiya, the police stopped, to'xtatdi meni on my way. Nima degani? On my way home, the plus on my way ga plus home, work so'zlarini noun qo'shib qo'ysangiz, o'sha uyga ketayotgan yo'lingizda, jarayonda o'sha yerda sizni to'xtatdi. Last night. Mana bu last night. Bu signal so'zda, ding dong. Signal so'z bu. Last night ko'rdingizmi? Siz avtomatik past simple-ni qo'yishingiz kerak. Tushunarli? Ya'ni mana shu yerga so'z qo'yish kerak bo'lsa. Endi irregular shaklini ko'rib chiqamiz. Hozir regular shaklida worked, stopped deb ed shaklini qo'shib qo'ydik. Endi irregular shaklini ko'ramiz. Fe'lni noto'g'ri shakli deyiladi bu. Masalan, write nimaga o'zgaradi? Wrote ga o'zgaradi, yozdi. See ko'radi, saw ko'radiga o'zgardi. Go bormoq, went bordiga o'zgardi. Shut bu shut. Shutga o'zgaradi. Kat ham katga o'zgaradi. Shunaqa fe'llar bor, bularni yodlash kerak, iloji yo'q.
Mozart. O'tgan zamon shakli nima? Wrote bo'ladi. Yozdi. Mo'dan o'lib ketgan, Mozart. O'tgan zamonda yozgan. Mozart wrote more than 600 pieces of music. 600 dan oshiq musiqa yozgan ekan Mozart. Bu o'tgan zamonda, mana fe'li o'tgan zamonda bo'lyapti. Yana misol ko'rib chiqamiz. Men Taniyani ko'rdim desak, I saw Tanya. Qayerda? In town. Shaharda. Qachon? A few days ago. Mana ago ravishini ko'rdingizmi? Vaqt ravishi. Ko'rdingizmi? Bu ham ding-dong. Ya'ni signal so'z. O'tgan zamonni berishingiz kerak. Fe'lga o'tgan zamon shaklini berishingiz shart. Endi past simple-ni negativ va so'roq qismlari qanday yoziladi desak, presentda uning yordamchi fe'llari nima edi? Do, does edi. Endi past simple-da esa mana shu do, does didga o'zgarib ketadi. Didga o'zgaradi. Yordamchi fe'l tarkibida bor. Perfectda nima shu? How. Perfectda mana shu holat bor. Tushunarli? Endi pastni ko'rayotgandik. Uning so'roq qismi esa nima yordamchi fe'l oldinga chiqadi? Did, doim. Did. Sen maza qildingmi desak, did you enjoy? Men maza qildim desak, I enjoyed bo'ladi. I enjoyed bo'ladi. Lekin sen maza qildingmi desak, mana bu ed shakli o'chib ketadi. Ya'ni did keldimi, ed shakli o'chib ketadi. Ed shakli o'chib ketadi. Did. Did you enjoy? Did you enjoy bo'ladi. Qilsak, o'tgan zamonda maza qildingmi? Masalan, kino ko'rib maza qildingmi? degan bo'lamiz. Endi keyingisi. Negativ shakl qanaqa yoziladi? Negativ shakli o'tgan zamonda o'sha deydigan hod qo'shiladi. I, she, he, it, they farqi yo'q. Hammasi did bo'ladi. O'shanga not qo'shimchasi qo'shiladi. Enjoy. Men maza qilmadim, men rohatlanmadim, men ko'rmadim, men bormadim, men qilmadim, hammasi didn't. Didn't bilan bo'ladi. Tushunarli? Keyingi holatni ko'rib chiqamiz. Past simple-da pastda pastda am is are wasga o'zgarib ketadi. Past holatini to be holati ham bor. Am is are was were'ga o'zgarib ketadi. I, he, she, itda was keladi. They, you, we'da esa were keladi. Masalan, I am a student desam, men talabaman. Men talaba edim desam, I was a student bo'lib ketadi o'tgan zamonda. Mana shu ham past simple ko'rinishi, ya'ni to be shaklida. Tushunarli? I was a student. Qachon? 2 years ago desam. Men 2 yil oldin talaba edim. Hozir esa o'qituvchiman desam. O'sha endi men jahlim chiqyapti deganda ham be angry degan fe'l bor. O'tgan zamonda jahli chiqish bo'lsa, sifat shakli. Shunda nima deyman? I was angry deyman. Meni jahlim chiqdi.
Chunki ular kechikdi. Va o'tgan zamonda they'ga nima keladi? Were keladi. They were late. Ular kechikdi deymiz. Shunaqa. Va keyingi ko'rinishi bu o'tgan zamon haqida mavzularimizni oxirida. Endi esa past continuous zamonni o'taman. Past continuous. Past continuous zamoni. Past continuous, present continuous bor edi. Qachon ishlatilardi? In the middle of doing something at a certain time. Ma'lum bir vaqtda nimadir sodir bo'lyapti. Ana shu holatda present continuous ishlatgandik. Endi past continuous o'tgan zamonda xuddi o'shani qoidasi. O'tgan zamonda xuddi o'shani qoidasi. In the middle of doing something at a certain time. Ya'ni harakat va holat allaqachon boshlangan, shu vaqtdan oldin. Va hali tugamagan. Hali but hadn't finished. Hali tugamagan ish harakatga aytiladi. Nimadir qilish jarayonida, lekin hali tugamagan. Qachon? O'tmishda. Masalan, the time last year. Xuddi mana shu vaqtda o'tgan yil nima qilayotgandim? Eslasam agar. O'tgan yil xuddi mana shu vaqtda the time last year I was living. Men yashayotgandim in South Korea. Koreyada yashayotgandim. Balki hozir men O'zbekistonda bo'lsam, men o'tgan yil Koreyada yashayotgandim. Yoki hozir Koreyada yashayotgan bo'lsam, men o'tgan yil O'zbekistonda yashayotgandim degan bo'laman. Tushunarli-a? Va masalan, ya'ni o'sha paytda davom etayotgandi o'sha harakat. Hali tugamagandi, men yashayotgandim o'sha yerda. Bir kishidan so'rasak, sen o'tgan kuni soat 10 da nima qilayotgan eding desak, nima deymiz? What were you doing? Sen nima qilayotgan eding? At 10 o'clock last night. O'tgan kecha sen soat 10 da nima qilayotgan eding? Desak, mana past continuous zamonni foydalanamiz. Sen hozir 10 da nima qilyapsan desak, nima bo'ladi? What are you doing bo'ladi. Va o'tgan kechda deb aytyapti. Mana bu yerda last night signal so'z bor. Shunda were ni qo'yamiz. Keyingisi SMS. Ya'ni keyingisi nimadir sodir bo'ladi. Qandaydir nimadirning o'rtasida. Masalan, siz nimadir qilyapsiz, o'shaning o'rtasida nimadir sodir bo'ladi. Masalan, biz ertalab turganimizda yomg'ir yog'ayotgandi desak, bugun ertalab yomg'ir yog'ayotgandi desak, it was. Aytgan nima bo'lardi? Was bo'ladi. It was raining. Siz turganingizda, o'sha o'rtasida turganingizda shunda qarasangiz yomg'ir yog'ayotgan ekan. O'shanda it was raining. Yanimda when beradi. When I got up. Mana bu yer ham past bo'ladi. Mana bu yer esa past continuous bo'ladi. Bu qo'shma gap. Mana birinchi qism, ikkinchi qism. Past bo'lsa, keyingi qism past continuous.
Ya'ni nimadir ish-harakat nimadirning o'rtasida sodir bo'lyapti. Masalan, men bog'da ishlayotganimda orqamni jarohatlab oldim desam, o'sha men ishlayotgandim o'sha yerda. O'rtasida nima sodir bo'ldi? Orqamni jarohatlab oldim. Keyingisi yana nimadir ish-harakat bitta narsadan so'ng sodir bo'lganda aytiladi. Masalan, nimadir ish-harakat sodir bo'ladi bir-birini orqasidan. I was walking. Men yurib ketayotgandim. Nima bo'ylab? Around the road. Yo'l bo'ylab ketayotgandim. Men qayergadir ketayotgandim. Yo'l bo'ylab ketayotgandim. When I saw Dan. Men Danni ko'rganimda, men yo'l bo'ylab ketayotgandim. Siz ketayotgan bo'lgansiz va Danni ko'rib qolgansiz. Ya'ni bir-birini orqasidan ketma-ket sodir bo'ladigan ish-harakatga nisbatan aytyapmiz. Xo'sh, darsimiz mana shu yergacha edi. Yana qaytarib xulosa qilib aytadigan bo'lsak, past zamoni present continuous bilan o'tganda, endi esa past simple o'tgan zamonda verb nimaga o'zgarar ekan? Verbning, ya'ni fe'lning to'g'ri shakli va noto'g'ri shakli bor ekan. Bu to'g'ri shakl regular shakli, noto'g'ri shakli esa irregular shakli deyilar ekan. Va noto'g'ri shaklda u o'zak bilan o'zgarib ketar ekan. I work in a travel agency now. Men hozir travel agentligida ishlayapman. Oldin department store'da ishlaganman. Ganman degan qo'shimcha beryapti. Qarang o'zbek tilida. I worked bo'lar ekan. Va o'zak bilan o'zgaradigan so'zlarni nima qilish kerak? Albatta yodlash kerak ekan. We saw Tanya in town a few days ago. Bir necha kun oldin men Tanyani shaharda ko'rdim. Buni vaqt ravushlari ago, last, mikan ago, last fe'llarni ko'rdingizmi? Vaqt ravushlarini ko'rdingizmi? O'tgan zamonni albatta berish shart ekan. Va presentda do, does yordamchi fe'l, pastda did yordamchi fe'l, perfectda have yordamchi fe'l bo'ladi. Uni o'zagida turadi-da bu narsa. Va negativ shaklini ko'rdik. Negativ shaklda not qo'shilar ekan, so'roq shaklida oldinga chiqar ekan. Va pastda amiza, ya'ni to be o'tgan zamonda was were'ga o'zgarib ketadi. Masalan, I am a student demoqchi bo'lsak, I was a student. Men talaba edim 2 yil oldin desak, o'tgan zamonda nimaga o'zgarar ekan? Was were'ga o'zgarar ekan. Va keyingi past continuous zamon esa in the middle of something, nimadir qilayotgan edi, o'tmishda sodir bo'lgan hali ham tugallanmagan ish harakatiga nisbatan ishlatiladi. Tushunarli? Darsimiz shu yergacha edi.